Hammasini ichida qora Ketdi mana. silikon. Qancha joyda? Redmi Note 15 seriyasining prezentatsiyasidamiz. Bu yil 4 xil model ekan, 15 seriyalar. Eng hit rangi. Mana nihoyat birinchilardan bo'lib tashlaymiz mana hozir. Ketdi. Esdan chiqib qolsa akalar, hammasini ichida qora Ketdi mana. silikon cho'xoli bo'ladi komplekt. O'ta baquvvat, o'zi salafandan ham bilinib turibdi. И demo versiya emas bu, sotuvdagi mana emaillari bilan bilinadi. Shubhalanganlar. Ekan bu model endi. Note 14 hech et chiqmas edi oddiysi. Qani bunisi bu plyus hammasi yubkalar ekan. O'ta сразу qo'lda ushlagandek yubka. Hammasini tashlab ko'raverasizlar deyapti mana. Qancha joyda? Oho, nima ham ketdi. Bu model endi. Note 14 hech et chiqmas edi oddiysi. Eslab qoldi. Hammasi yubkalar ekan. O'ta сразу qo'lda Note 15, 15 Pro, 4G, Pro 5G, plus 5G'si bu. Eng chiroylisi shu ekan. Xiaomi kompaniyasi bizni mehmon qilyapti prezentatsiyadan keyin. Ajoyib sinov, testlar kutib qolinglar, Xudo xohlasa.